Odam bozorda qo'li yo'q ekan, mana shu joydan dod deyapti ekan: "Ey odamlar, birovning haqqidan qo'rqing, zulm qilmang, birovni haqqini yemang", deb baqirib yuribdi ekan. Shunda odamlar kelib, "Nima bo'ldi, nima bunaqa deyapsiz?" desa, u odam zo'ravon odam edi ekan, birovlarni haqqidan qo'rqmaydigan. Bir kuni bir kambag'al odam baliq tutib tirikchilik qilar ekan. Bir dona baliqni ko'tarib uyiga kelyapsa, haligi to'xtatib balig'ini olib qo'yibdi. U yig'labdi, aytibdiki: "Ey birodar, mani bola chaqam bitta har kuni bir baliq yeydi xolos, shunga qarab o'tiribdi, iltimos", degan ekan. Urib haydabdi. Endi u baquvvat, kuchlik. Haligi odam ketayotib Alloh taologa yig'labdi: "Ey Robbim", debdi, "bu odam mandan kuchlik, men zaifman, ammo san undan kuchliksan-ku, kuchingni ko'rsatib qo'y", debdi. U odam uyga borib balig'ini tozalayman deb shunday qilsa, bir barmog'ini tishlabdi-da, shunaqa bir kunda ishib ketibdi. Tabiblarga borsa, "Nima bo'ldi? Bu kesmasa bo'lmaydi, qorason bo'lgan, bu yerini kesibdi, shu yerga kelguncha kesilibdi". Oxiri ular aytibdiki, "Bu sizniki kasalga o'xshamayapti, birorta bir odamni zulm qilib haqqini yemadingizmi?" desa, eslabdi. Borib hali odamni topibdi. "Sizni balig'ingizni men olib qo'yuvdim, esingizdami hozir? Shunda nima deyordingiz?" deganda, "Ha, Allohga aytuvdim, Alloh, bu odam mandan kuchlik, ammo san undan kuchliksan, kuchingni ko'rsat deb aytuvdim", desa, yig'labdi-da, "Tavbamni qabul qiling, Alloh meni kechirsin, mana sizga haqqingiz, Alloh menga o'zini kuchini ko'rsatdi", deb. Shundan keyin shu yerga kelganda to'xtabdi. Buni odamlarga o'rnak bo'lsin deb bozorda baqirib yuribdi deydi. Birovning haqqini yeb qo'yib bemalol yuraman deyotgan bo'lsa, adashadi.